Podshuba salatini o'rgatib, Amerikani boshqatdan qurish niyatim yo'q. Lekin salatinglar yanayam mazali chiqishi uchun bir ikkita sirlarimni o'rgatib qo'yaman. Kartoshkasi yumshoqqina, mayin bo'lishi uchun hech qachon bosib tekislamang. Yengil tekislab qo'yish o'zi yetarli. Kartoshkaga ozgina murch va xuddi shu mayonezdan solishingizni tavsiya beraman. Albatta, bu salatni piyozsiz tasavvur qilib bo'lmaydi. Podshuba salatini foodblogger bo'lmasimdan oldin ham shu baliqdan tayyorlaganman va haligacha shu baliqdan tayyorlayman. Sizga ham shu balig'i tavsiya beraman. Ana o'shanda podshuba salatingiz sho'r chiqmaydi. Keyin shu tariqa ketma-ketlikda birin-ketin terib olamiz. Baliq, piyoz, murch, ozgina mayonez, ketidan qizil sabzi va ustidan mayonez. Bir dona tuxum sarig'ini bezak uchun olib qo'yib, qolganini qirg'ichdan chiqazib yuboramiz va ustidan albatta mayonez suramiz. Eng oxiri lavlagini ham qirg'ichdan chiqazib, ustidan mayonez surib olamiz. Kamida 1 soat холодильник ka qo'yib, keyin mazza qilib iste'mol qilamiz. To'liq retseptni описание da qoldiraman. Yurekchani qizartirib, qishda eng yaxshi ko'rib yeydigan salatingizni kommentariyaga yozib keting.